Hozirgi paytda eng zo'r nima deydi, foydali va ham chiroyli taqlab qoluvchi himoya plyonkalaridan biri bo'lgan. Mana ko'rasizlar, vallohi avtomat o'tib ketgan, jentran yotdan. Sifat haqiqatan sifat ishlashyapti oxirgi payt. Faqat sifatga. Lezbi vashi tegishmayapti. Oldin mamutlarni kesib tashlardi. Aslan kesib ishlarini. Oldin endi etamiz, bekitilmaydi. Oldin mandan joylar qaytirmasdik, aslan kesib tashlardi. Mamutlar ham kesib tashlardi. Keyin o'sha mana lezbilar tegizmasdan chetlariga qaytirib, qaytirib chiqamiz. Umuman bitta pichoq tig'i demaydi, deydi-ku, shunaqa. Oldingi stilni bilan hozirgi stilni vaqtcha o'zgartirib ketdi.